Samarqand Davlat Tibbiyot Universiteti Farmatsiya ishini tashkil qilish kafedrasi. Bugungi mavzumiz shaxsiy tarkibga oid hujjatlar. Hujjat moddiy tashuvchida uni identifikatsiyalash imkonini beruvchi hamda yuridik kuch bilan ta'minlovchi rekvizitlar bilan qayd etilgan axborotdir. Hujjatni yaratish jarayoni hujjatlashtirish deb nomlanadi. Hujjatlar bir qator muhim funksiyalarni bajaradi. Ulardan eng asosiysi bu axborot, boshqaruv, huquqiy, kommunikativ, hisobga olish, madaniy, tarixiy funksiyalardir. Farmatsevtika tizimli boshqarishda hujjatlashtirish holatlar, voqealar, boshqaruv vaziyatlarini hujjatlashtirish ehtiyojining aniqlanishi, amaldagi me'yoriy huquqiy hujjatlar va davlat standartlarini talablariga muvofiq hujjatlarning ishlab chiqilishi va rasmiylashtirilishini nazarda tutadi. O'z-o'zicha hujjatlashtirish farmatsevtika tashkiloti boshqaruvining hujjatlar ta'minoti bilan bog'liq bo'lgan barcha muammolarni hal etolmaydi. Tashkiliy tasarrufiy hujjatlar uch guruhdagi hujjatlarni o'z ichiga oladi. Tashkiliy tasarrufiy axborot hujjatlari. Tashkiliy hujjatlar tashkilot va uning alohida bo'linmalari ishini tartibga olish imkonini beradi. Tasarrufiy hujjatlar boshqaruv qarorlarini rasmiylashtirish uchun mo'ljallangan. Tashkilotdagi tasarrufiy hujjatlarning asosiy turlariga buyruqlar, bayonnomalar, farmoyishlar, ko'rsatmalar kiritiladi. Buyruq tashkilotning yakkaboshchilik asosida amal qiladigan rahbari tomonidan asosiy va tezkor masalalarni hal qilish maqsadida chiqariladigan huquqiy hujjatdir. Buyruqlar ikki turga bo'linadi: asosiy faoliyat va shaxsiy tarkib bo'yicha. Bayonnoma kollegial organlarning yig'ilishlari, kengashlar va konferensiyalarda masalalarning muhokamasini borishi va qarorlarning qabul qilinishini qayd etuvchi hujjatdir. Bayonnoma sarlavhasi rekvizit qismining o'ziga xos xususiyati shundan iboratki, unda kollegial organning nomi ko'rsatiladi. Bayonnomaning matni ikki qismdan kirish va asosiy qismdan tashkil topadi. Bayonnomani kirish qismida majburiy tartibda raisning familiya ismi, intensiyalari va kotibning familiya ismi hamda qatnashuvchilar va kun tartibi ko'rsatiladi. Bayonnoma kollegial organlarning yig'ilishlari, kengashlar va konferensiyalarda masalalarning muhokamasini borishi va qarorlarning qabul qilinishini qayd etuvchi hujjatdir. Bayonnoma sarlavhasi rekvizit qismining o'ziga xos xususiyati shundan iboratki, unda kollegial organning nomi ko'rsatiladi. Bayonnomaning matni ikki qismdan, kirish va asosiy qismidan, demak, kirish qismida rais bo'ladi hamda kotib qatnashuvchilarning ism familiyasi beriladi. Xatlar ikki nusxada tuziladi. Birinchi nusxa ro'yxatdan o'tkaziladigandan so'ng xat oluvchiga jo'natiladi. Xatning ikkinchi nusxasi esa ish jildida saqlanadi. Xatning mazmuni qisqa, lo'nda, ishontiruvchi, yaxshi o'ylab chiqilgan bo'lishi kerak. Tushuntirish xati turli xil ishlab chiqarish masalalari bo'yicha tuziladi. Unda sanasi, oluvchining nomi, demak, tuzgan shaxsning imzosi bo'lishi lozim. Tushuntirish xatining matni ixtiyoriy shaklda, odatda qandaydir qoida buzilishlarining sabablarini ko'rsatgan holda tuzilishi mumkin. Shartnoma uning turlari, tuzish tartibi. Xodimlarni ishga qabul qilish mehnat shartnomasi asosida amalga oshiriladi. Mehnat shartnomasi xodim bilan ish bajaruvchi o'rtasida muayyan mutaxassislik, malaka, lavozim bo'yicha ishni ishchi mehnat tartibiga bo'ysingan holda taraflar kelishuvi, shuningdek, mehnat to'g'risidagi qonunlar va me'yoriy hujjatlar bilan belgilangan shart asosida haq evaziga bajarish haqidagi kelishuvdir. Quyidagilar mehnat shartnomasining zarur shartlari hisoblanadi. Ish joyi, xodim ishga qabul qilinayotgan korxona, muassasa, tashkilotning nomi. Mehnat, demak, funksiyasi, mazmuni, lavozim urug', demak, nomalari va boshqa me'yoriy hujjatlar bilan belgilangan muayyan mutaxassislik, lavozim bo'yicha ish. Ish boshlanadigan kun. Qonun hujjatlariga muvofiq tuzilgan mehnat shartnomasi imzolangan paytdan boshlab kuchga kiradi. Agar ishning boshlanish sanasi qayd etilmagan bo'lsa, xodim shartnoma imzolangan kundan keyingi ish kunidan kechikmay ishga tushishi shart. Mehnatga haq to'lash miqdori va boshqa shartlar.
Tomonlarning kelishuviga ko'ra mehnat shartnomasiga qo'shimcha shartlar kiritilishi mumkin. Bir necha kasbda ishlash, agar xodim sinov muddati bilan ishga qabul qilinayotgan bo'lsa, sinovning aniq muddatlari, xodim uchun belgilangan ish vaqti rejimi, qo'shimcha dam olish kunlari ta'tillari, ijtimoiy maishiy sharoitlar, transport xizmati, markazlashtirilgan tartibda oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash. Tarjimai hol, ma'lum bir shaxs tomonidan o'z shaxsiy hayoti va faoliyati bayon qilinadigan yozuv. Tarjimai hol bir xil andozaga ega emas, muxtasar yozilishi mumkin. Ariza matni mazmuni ariza, ya'ni ariza yozuvining turar joyi lavozimi to'liq nomi. Ilova, demak sana, imzo, ism, familiya, otchество bo'lishi zarur. Tavsifnoma, ma'lum bir shaxsning mehnat va ijtimoiy faoliyati, shuningdek uning o'ziga xos xizmat va fazilatlarni aks ettiruvchi rasmiy hujjatdir. Tavsifnoma muassasa ma'muriyati tomonidan o'z xodimiga bir qancha maqsadlar uchun o'quv yurtiga kirishda, xorijiy mamlakatlarga ishlash va boshqalarda demak foydalaniladi. Tavsiflanayotgan shaxs haqida asosiy ma'lumotlar: tug'ilgan yili, millati, ma'lumot, lavozim, ilmiy daraja unvoni ko'rsatiladi. Tilxat, ma'lum bir shaxs yoki muassasadan pul, hujjat, qimmatbaho buyumlar yoxud boshqa biror narsa olinganligini tasdiqlovchi rasmiy yozma hujjatdir. Tilxat birgina nusxada tayyorlanadi hamda puli qimmatbaho hujjat sifatida saqlanadi. Tilxatning asosiy zaruriy qismlari: hujjatning nomi, tilxat, demak matnda esa tilxat beruvchi shaxsning lavozimi, familiyasi, ismi sharifi, pul, hujjat, buyum va boshqa biror narsani beruvchi shaxsning lavozimi, familiyasi, ismi sharifi, zaruriyat bo'lganda esa muassasa nomi beriladi. Pul, hujjat, buyum yoki boshqa biror narsaning nomi va ularning miqdori, zaruriyat bo'lganda ularning narxi, ya'ni bahosi ko'rsatiladi. Olinayotgan buyumning texnik holati, tilxat, berilgan sana va muallifning imzosi bo'lishi zarur. Hujjat almashinuvini tashkil etish. Hujjatlarning 3 asosiy, demak, oqimi ajratib ko'rsatiladi. Boshqa tashkilotlardan kelib tushuvchi hujjatlar, ya'ni kiruvchi hujjatlar. Boshqa tashkilotlarga yuboriladigan, ya'ni chiquvchi hujjatlar. Korxonalarda tuziladigan va uning xodimlar tomonidan boshqaruv jarayonida foydalanadigan ichki aylanma hujjatlar. Hujjatlarning ro'yxatga olinishi, bu hujjatning yaratilishi yoki kelib tushishini, ro'yxatga olish indeksini qo'ygan holda qayd etish va keyin hujjat haqida zarur ma'lumotlarni ro'yxatga olish shakllarida yozib qo'yish, hisobga olinishi, ijro etilishi lozim bo'lgan va ma'lumot nomaviy maqsadda foydalaniladigan barcha hujjatlar ro'yxatga olinishi zarur. Kiruvchi, chiquvchi va ichki hujjatlar ro'yxatga olinadi. Hujjatlar hisoblash texnikasi vositalari yoki shakllarni mashinkada to'ldirish orqali ro'yxatga olinishi mumkin. Ro'yxatga olish ma'lumotlari va izlab topish tizimlarining axborot nuqtai nazaridan ham jihatligiga erishish uchun ro'yxatga olish rekvizitlarining quyidagi majburiy minimumi belgilab berilgan. Muallif, hujjat turining nomi, kelib tushish sanasi va indeksi, hujjatning sarlavhasi, rezolyutsiyasi, ijro muddati, bajarilganligi haqidagi belgi, hujjatni ish jildiga yo'naltirilganligi haqidagi belgi. Hujjat topshiriqlar, so'rovlar bajarilishi, manfaatdor tashkilotlar va shaxslarga natijalarning ma'lum qilinishi yoki ijrosining hujjat bilan boshqacha tasdiqlanishidan keyin ijro etilgan deb hisoblanadi va nazoratdan olinadi. Hujjatda va ro'yxatga olish shakllarida hujjatning ijro etilganligi haqidagi belgi, ijroni tasdiqlovchi shaxs, demak imzo va sanasi qo'yiladi. Hujjatlarni tasniflash, ekspertiza qilish, saqlash, bartaraf etish. Ish yuritishning so'nggi bosqichi ish jildlarini tayyorlash, ularni arxivga topshirishdan iborat bo'ladi. Ushbu bosqichni shartli ravishda bir necha qismlarga ajratish mumkin. Ya'ni ish jildlarini shakllantirish, qadriyatni ekspertiza qilish, rasmiylashtirish va arxivga topshirish, saqlanishini ta'minlash, hisobdan chiqarish va yo'q qilish. Ish jildlarini shakllantirish deb ijro etilgan hujjatlarni amaldagi nomenklaturaga muvofiq guruhlashga aytiladi. Ish jildi qandaydir alomat bo'yicha shakllantirilgan, ma'lum qoida bo'yicha rasmiylashtirilgan, qattiq muqovada joylashtirilgan hujjatlar to'plamidir. Ishlarning nomenklaturasi ish sarlavhaning belgilangan tartibda rasmiylashtirilgan,
tasniflangan ro'yxati. Unda ish jildlarini saqlash muddati ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Demak, ishlar nomenklaturasining mazmuni 5 ta ustunli jadvaldan iborat bo'ladi. Ya'ni ish jildlarining indekslari, sarlavha soni, saqlash muddati va ro'yxat bo'yicha raqam izoh. İş cildinin sarlavhası tarkibiga quyidagi ketma-ketlikda joylashtirilgan elementlar kiradi. Hujjat turining nomi, qisqacha mazmuni, sanasi. Leksiyamiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.